Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Dr. Ali choyining ipakli ko'rinishi, ya'ni ipakli shakldagi Dr. Ali choyi haqida suhbatlashamiz. Ko'pchilikni qiziqtiryapti, nima uchun ipakli ko'rinishda chiqarildi, nimaga oldingi ko'rinishlardan emas degan savolga asosiy maqsadimiz bu ipakdan foydalanish. Ya'ni hozirgi kunda avvallari juda ham ipakda qadri baland hisoblangan, hozirgi kunda ipak ishlab chiqarish jarayoni o'zi qiyinlashganligi, mana shuni hisobiga ipakda qadri ancha yo'qolganligi uchun biz bu ipakdan foydalanish maqsadimiz. Chunki ipakda aniqlangan 98% gacha tarkibida oqsillar, ya'ni aminokislotalar saqlaydi degan ilmiy ma'lumotlar bor. Ya'ni tarkibida 18 xil aminokislota saqlaganligi hisobiga bu ipakli choylar ishlab chiqarildi. Endi organizmda shunday jarayonlar borki, aminokislotalarni ikkiga turga bo'lamiz biz organizmda. Organizm tashqi muhitdan kirgan mahsulotlardan o'zi ishlab chiqaradigan aminokislotalar va tashqaridan hech qanday tushgandan keyin hech qanday o'zgarishga uchramaydigan aminokislotalar. Ya'ni organizm uni o'zi ishlab chiqara olmaydi. Ya'ni 10 ta turdagisini o'zi biz yegan ovqatlarimizdan shaklda o'zgartirib, o'sha shu ko'rinishga olib kelsa, qolgan 10 ta turini o'zi hech qanday aralashuvsiz tashqi muhitdan tayyor holatda organizmga tushishi kerak. Endi aminokislotalarda nima keragi bor desa, aminokislota degani bu oqsil degani. Organizmda 3 xil mahsulot bo'ladi: yog'lar, oqsillar, uglevodlar deb olinadi. Yog'lar bilan uglevodlar asosan energetik manba hisoblanadi organizm uchun. Ya'ni harakat, barcha energiya zaxiralarini manbasi hisoblansa, oqsillar bu organizmning qurilish materiali hisoblanadi. Oqsillarsiz organizm o'zini qayta qura olmaydi. Jamiki barcha organlardagi qurilish jarayonlari shu oqsillar bilan birgalikda ketadi. Sababi har kun davomida, soniya davomida, daqiqa davomida organizmda o'lish, tug'ilish jarayonlari ketadi. Ya'ni bitta hujayra nobud bo'ladi, o'rniga boshqa hujayra tug'iladi. Oddiy misol uchun qondagi hujayralar, eritrotsitlar, trombositlar, leykositlar deymiz. Ular tug'ilib, o'lib, o'zini ma'lum bir yashash kunidan keyin nobud bo'ladi, o'rniga yangilari suyak iligidan tug'iladi. Mana shu tug'ilish jarayoni uchun oqsillarsiz shuni iloji yo'q ekan umuman. Agar oqsillar o'sha biz aytgan mayli 10 ta turdagisini biz ovqat orqali iste'mol qilib, organizm o'zi qayta ishlab yetkazib berar. Lekin mana 10 ta shakl o'zgarmaydigan turi bor. Buni tashqaridan tayyor holatda bermasak, biz organizm jarlikka qarab qular ekan. Sababi qon kamayib ketishi, mana oddiy misol, immunitet tushib ketishi deymiz. O'sha hujayralar yetishmaganligi uchun, o'sha hujayralar ishlab chiqarilmaganligi uchun shu narsa bo'lyapti. Buni ishlab chiqarish uchun nima yetmayapti desa, sifatli oqsillar yetishmayapti. Eng buni oddiy, juda ham misol uchun 10 ta turdagi oqsilni biz izlab topa olmaymiz. Nima uchun desa, hozirgi kunda ovqatlanish rejimi o'zgardi. Asosan bir xil turdagi mahsulotlar iste'mol qilina boshlandi. Tabiiy ko'rinishdagi toza oqsillar iste'moli anchayin kamayib ketdi. Mana shuni yechimini topish uchun biz ipakdagi o'sha 10 xil aminokislotani shu oqsilda, ipakda borligini aniqlab, shuni shaklda chiqardikki, insonlar o'sha 10 turdagi aminokislotani iste'moli uchun qiynalishmasin. Shunday choyda ichib bu mahsulotni iste'mol qilsinki, biz aytib turgan o'sha 10 ta turdagi yetishmayib turgan oqsillarning o'rni to'lsin aminokislotalarda. 10 ta aminokislota tushgandan keyin organizmda qayta tiklanish jarayoni zo'r bo'ladi. Qon ko'payishi, immunitet ko'tarilishi darrov joyiga tushadi. Infarkt, insultdan keyingi jarohatlangan hujayralarda qayta tiklanish jarayoni uchun tayyorda bu mahsulot. Ya'ni 18 xil aminokislotani 10 ta turi, 10 ta aminokislota tayyor shaklda tushgandan keyin organizm birpasda o'zini qayta ko'rib chiqib, qurilishlarni joy-joyiga tushirib, o'zini o'sha jarohat olgan hujayrasining o'rniga yangi hujayra paydo bo'lish uchun juda ham yaxshi sharoit yaratib beradi. Siz uchun biz bitta Dr. Ali choyini ichib, asablarni tinchlantirdik, qonni suyultirdik, ovqat hazmini yaxshiladik, jigarni tozaladik, virusni o'ldirdik, emasda endi. Endi biz qayta qurdik deb aytsak ham bo'laveradi bu orqali. Ya'ni organizmda bu tarkibidagi aminokislotalar bilan organizmni boshqatdan quramiz, xudo xohlasa. Mana shuning uchun ipakli ko'rinishda ishlab chiqarildi bu choylar. 30 yillik mehnatni yana ham chiroyli ko'rinishini ko'rsatish uchun ipaklarda chiqarildiki, insonlarimiz qiynalishmasin. Deb u tomonga bu tomonga davo izlab harakat qilishmasin. Deb bir dori-darmonlarga qaramlik paydo bo'lmasin insonlarda. Shunday oddiy choyni iste'mol qilsinki, organizm o'zini barcha ichki sistemalarni muvozanatga olib kelsin. O'zini qayta qurish jarayoni, moddalar almashinuvi, ovqat hazm qilish barchasi tekis ravon ketishi uchun mana shu shaklda ishlab chiqarilmoqda hozirgi kunda choylarimiz. Barcha bemorlarimizga tavsiya etamizki, bu juda ham foydali bo'lgan mahsulot.
juda ham ko'pchilik foydalansa natija oladigan mahsulot inshaalloh, Xudo xohlasa.